Odamlar aqli farosati ishlamasmikin, bilmayman. Xullas, bitta narsaga borib hayron qolamanda, odamlar aqli farosati ishlamasmikin, bilmayman. Nimagaki chiqindiga shox shabbalarini, стройматериал larini aralashtirib tashlagan bor. Mana holatni ko'ryapsizlar, qaysi kallasi bilan olib kelib tashladi, mana qaranglar. Mana o'sha строй ham bor, mana ko'ryapsizlar. Строй ham olib chiqib tashlagan. Pichoni bor ichida, shox shabbalar, hamma narsasi borda xullas. Mana holatni ko'ryapsizlarmi? Keraklar shox shabbalar bo'lib yotibdi. Hamma yoq bu shox shabbaga yoki shiferga mo'ljallanmagan-ku, bu chiqindiga mo'ljallangan chiqindixonaga olib kelib tashlayotganini qaranglar. Ichini ko'ryapsizlarmi? Ichida ham мусор emas bu даже. Строй va bir ballar bu shox shabba, mana ko'ryapsizlar, teragi shoxlari. Ichidagi ham anavi faner, saner, balo battar bo'lib. Ko'ryapsizlar, qaysidir oliy toifali farosat egalari tomonidan ichi shox shabba bo'lib yotibdi. Chetida faner, saner, balo battar bo'lib yotibdi. Qo'polroq qilib aytganda, chishib tashlagan joyini o'zlari tozalab olmasa, xullas boru. Mayli, nima ham deymiz endi, insof bersin. Mana ko'ryapsizlarmi? Essiz, Mana holatni ko'ryapsizlarmi? Bizlar nol qilib tozaladik mana. Yana qolgani odamlarning o'zini aqli farosatiga bog'liq.